Yangi davr informatsion dasturi davom etadi. 17-avgust kuni Qarshi shahrida ushu sanda bo'yicha jahon chempioni, sport murabbiyi Elbek Rahimov bir guruh shaxslar tomonidan urib do'pposlanib olib ketilib, keyinchalik Chiroqchi tuman tibbiyot birlashmasiga tashlab ketiladi. Kasalxonada ko'rsatilgan yordamga qaramay Elbek Rahimov vafot etdi. Sportchining vahshiylarcha o'ldirilishi ko'plab muhokamalarga sabab bo'ldi. Natijada Qarshi shahrida ushbu qotillik bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Bosh prokurori, Ichki ishlar vaziri va Oliy sud raisi ishtirokida matbuot anjumani tashkil etildi. Unda Elbek Rahimovning o'ldirilishi bilan bog'liq yangi tafsilotlar muhokama qilindi. Joriy yil 17-avgust kuni Qarshi shahrida bir guruh shaxslar odamlar ko'z o'ngida sport murabbiyi Elbek Rahimovni urib kaltaklagan, so'ng mashinaga o'tkazib noma'lum tomonga olib ketgan. Bir guruh shaxslar unga og'ir tan jarohatlari yetkazib, sportchini Chiroqchi tumaniga tashlab ketgan. Ko'rsatilgan tibbiy yordamlarga qaramasdan Elbek Rahimov shu kuni shifoxonada vafot etgan. Anjumanda Qarshi shahrida bir guruh shaxslar tomonidan sport murabbiyi Elbek Rahimovning o'ldirib ketilgani bilan bog'liq jinoyat tafsilotlari haqida jurnalist va blogerlarga ma'lumot berildi. O'zbekiston Respublikasi Bosh prokurori Nig'matilla Yo'ldoshev ushbu jinoyat tafsilotlari haqida to'xtalar ekan, marhum Elbek Rahimov jinoyat sodir etgan fuqaro Boymirzayev bilan oldindan nizoli vaziyatda bo'lganini ta'kidladi. Ushu sanda sport ustasi, ko'plab xalqaro musobaqalar g'olibi Elbek Rahimov bilan fuqaro Zuhriddin Boymirzayev o'rtasida 2020-yilning dekabridan buyon kelishmovchiliklar bo'lib kelgan. Dastlab Boymirzayev Rahimovning ukasi bilan o'zaro tortishib ham qolgan. Bunga javoban Elbek Rahimov joriy yilning 17-iyul kuni Boymirzayev bilan o'zaro janjallashgan. Yuzaga kelgan adovat zamirida Boymirzayev Rahimovdan o'ch olish maqsadida joriy yilning 17-avgust kuni soat 7:00 tanishlari bilan jinoiy til biriktirib, pichoq va temir bo'laklar bilan qurollanib, Rahimovni Qarshi shahrida yashovchi fuqaro Babayevaga tegishli xonadondan chiqishini kutib turishgan. Xonadondan chiqqan Rahimovni fuqarolarning ko'z o'ngida shafqatsizlarcha urib tepib, pichoq va temir bo'laklari bilan inson hayoti uchun muhim bo'lgan a'zolariga urib, hayoti uchun xavfli tan jarohatlari yetkazishgan. Elbek Rahimov ko'rsatilgan tibbiy yordamga qaramasdan soat 14:00 da shifoxonada vafot etgan. Ma'lumotlarga ko'ra, tezkor harakatlar natijasida holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 97-moddasi qasddan odam o'ldirish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Ish doirasida gumonlanuvchi shaxslar ishga jalb qilingan. Ichki ishlar vaziri Po'lat Bobojonov tomonidan bu mudhish jinoyatning tashkilotchisi Boymirzayev kecha qamoqqa olingani ma'lum qilindi. Bu jinoyat ishtirokchilari birinchi kun 7-tasi, ikkinchi kun mana shu asosiy tashkilotchisi bular hammasi qamoqqa olindi. 2005-yil tug'ilgan, voyaga yetmagan 11-sinf o'quvchisi, 2009-yilda ota-onasi ajrashgan, buvisini qo'lda qolyapti. Mana birisi boshqa qarindoshini qo'lda, ikkinchisi buvisini qo'lda. Ota-onadan hech kim tarbiya bera olmaydi-ku. Yana birisi mana 11-sinf o'quvchisi, buni otasi ham albatta tegishli javobgarlikka tortilgan. Lekin o'sha 11-sinf o'quvchisi bo'lsa, bu yerda ham albatta mayli men huquq organlari yoki mahalla dema, lekin o'quv muassasalari ham qandaydir bir nazorat ostiga olish kerak edi. Oliy sud raisi Kozimjon Komilov vaziyatga izoh berar ekan, bu bo'yicha sud ishi barcha uchun ochiq tarzda o'tkazilishini ma'lum qildi. Mana shu ish qanday tergov yakuni tugaydi? Men bilmayman. Kimlar javobgar bo'ladi hali? Bilmayman. Lekin har qanday bo'lgan holatda ham sudda ochiq, shaffof ravishda ko'rishi ta'minlab beriladi. Bunda hech qanaqa shubha bo'lishi mumkin emas va sizlarning ham ishtirokingiz ta'minlanadi. Bu kabi jinoyatlarning sodir etilishi jamiyatda odamlarni vahimaga solish bilan bir qatorda o'sib kelayotgan yosh avlod ongiga ham salbiy ta'sir etishi shubhasiz. Shu bilan birga bu kabi hodisalar mahallalarda nosog'lom muhitda ulg'ayayotgan yoshlarga ko'proq e'tibor qaratish, ular bilan alohida ishlash, jamoatchilik nazoratini kuchaytirish bugunning eng muhim talablaridan biri ekanligini ko'rsatmoqda. Zulfizar Kamol va Abulqosim Tilovatov, Qashqadaryo yoshlar.